assalomu alaykum aziz muxlis aqsh xitoy aviatsiyasidan xavotirga tushib qoldi xitoyning aqsh va uning ittifoqchilari samolyotlarini tutib olishi vashingtonni xavotirga solmoqda xalqaro havo kengliklarida qonuniy ravishda uchayotgan aqsh va uning ittifoqchilarining samolyotlarini qo'rqitadigan harakatlar davom etmoqda yaqinda biz xitoy samolyoti parvozini tajovuzkor va noprofessional tarzda amalga oshirgani haqida yana bir xavotirli holatni ko'rib o'tdik shuningdek pentagon rahbari aqsh hech bir davlatning umumiy suv yo'llarini nazorat qila olmasligi uchun ishlab işler... yigit kishini ko'rk soqol gavda undan ham muhim mana shunday barcha turdagi protein gener aminokislotalarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz sof savdo internet magazini moskva hamda sankt peterburgdagi do'konlarga tashrif buyurishingiz mumkin moskva hamda sankt peterburg shaharlarida metrogacha доstavka qilib yetkazib beramiz va boshqa shaharlarga чerez pochta orqali yuborib beramiz videoni ostidagi nomerga murojaat qiling salomat bo'lin davom ettirishini janubiy xitoy dengizida hamkorlar bilan navigatsiya va havoda parvozlar erkinligini ta'minlash bo'yicha ishlashi davom etishini bildirib o'tgan bizni dengizda va xalqaro havo hududida xavfli harakatlar to'xtata olmaydi degan lord ma'lumot uchun aqshning hind tinch okeani qo'mondonligi xitoy qiruvchi samolyoti janubiy xitoy dengizi ustida aqshning bir yuz o'ttiz besh razvedka samolyoti yaqinda agressiv manevr qilganini e'lon qilgan amerika tomoni xitoy xalq ozodlik armiyasi qiruvchi